Алтын базар, Ош. Салам баардыгыңарга, достор, катталуучулар. Бүгүн 1-июнь 2023-жыл. Суроолор боюнча алтындардын бааларын тартып көргөзөм. Феруза, кандайсың? Жакшыбы? Иштериң жакшыбы? Катырып иштеп жатасыңбы? Кандай алтындар? Мен тартып кеткенден кийин кандай, кымбаттадыбы, арзандадыбы? Кымбаттап кетти. Кымбаттап кетти. Тыллаларыбыз. Кандай жаңылыктар? Жок, эмес, кымбаттап кетти. Азыр граммына 4,5 миң сом, 4200 сом, 4100 сомго чыгып кетти. Грамм, э? Көтөрүлүп кетти жиче. Биржалар көтөрүлдү, доллар жиче ашты. Доллар ашканга алтындар дагы мен тартып кеткенден кийин дагы бир аз кымбаттаптыр. Граммы? 4,5, 4100, 4200, келишиге карап. Ооба, ушулар мурун канча сом эле, азыр канча болуп калды? Эми мурун буларыбыз арзан эди. Мурун буларыбыз 3,5 миң, 3400, 3300 берарди да. Энди hozir bular grammini kami 4200 beramiz. Chunki bular mana firma, diamond firmalari chicha qimmatroq. Канча болуп калды ошондо? Bularimiz 4200 bo'lsa, mana ularimiz 36ga, mana 41, 42ga borib qoladi. Grammi 10dan oshiq. Bular masjidga boradi 42, 43, bular 42ga boradi. Ularimiz yangi o'zeralar. Yangisi. Озеролор канча? Yangi Beverly, yangisi, yangi Rossiya, bularimiz 75 ming kami. 75 000 экен булар жаңы. Mana однокласс diamantniki 35 ming. 35 000, ушулар 35 000. 35 ming. Вставкасы фианит да? Oddiy фианит. Manalarimiz galstuklarimiz 35 ming. Галустя? Galstuk. Галстук. Bu ham diamant, bu ham yaxshi firma, kelinlarga, qizlarga. Mana biz endi biladi hamma, Tulpon debchi. Tulpon канча болду? Mana 60 ming. 60 000 э, тюльпандар. Mana ananas deydi. Ананас канча болуп калды? Bularimiz 35 ming. Mana diamant manalarimiz, ichida ko'zchasi bor va 50 ming kami. 50 000 экен булар, э, ушулар. Mana одноклассimiz kichkinasi 25 ming. Gramm ozroq. Mana солнышко deydi, yangi выбор. Brilliant ko'zi. Bularimiz 36 ming, 37 ming bo'lib qoladi. Mana ham diamantga kichkina, gramm ozroq. Bularimiz 30da atrof bo'lib qoladi. Bu ham yangi keldi, bantik, итальянка. Bularimiz 32 ming tushib beramiz. Manalarimiz uzun deydi, yangi выбор. Bu ham 32 ming tushib beramiz kami. Manalarni biladi hamma. Ro'lilarimiz 25 ming kami bor, mana 20 kami bor. Mana yangi новинка lar, Rossiya bardi. 15 000 so'm. Mana 10 000 so'm, mana 7 000 so'm kami. Ular подростковый. 12 000, 13 000, 11 000 ketaveradi. Ular детский bardi, Rossiya. Katta kichigiga qarab ketaveradi. Эми буларчы? Ularimiz ham baribir российский manasi. Ular mana shunday manalarimiz 7000, 5000 ketaveradi. Mollarimiz endi jannatim onam deb kelyapti mol.